2, 3. Salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Barcha siz qadrdon, qadrbaland aziz mehmon mezbonlarni yana bir bora xush kelibsizlar deb qolamiz. 1, 2, 3. Yusufjon Sulaymonov, salomat bo'ling. Eshiting, bir qattiq tovush bo'ladi. Jo'gining dushmani jo'gi bo'ladi. Ikkovi taki bir-birini topadi, o'rtada umrimiz ado bo'ladi. Salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Hurmatli aziz do'stlar, qadrli mehmonlar, xush kelibsizlar. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Hurmatli aziz do'stlar, keling, cheksiz mamnuniyat va hurmat ehtirom bilan davramiz markaziga tabrik so'z navbati uchun hurmatli kuyovdoramiz Suhrobjonning yonidagi jonajon do'sti hamda kelinimizning dugonasiga bersak-u, ularning dil so'zlarini, yaxshi tilaklarini siz u biz birgalikda tinglab olsak. Marhamat. Marhamat. Do'st degani dildan bo'lsin, mehr degani ko'zdan bo'lsin. Do'stligimiz ajralmas bo'lsin, Mohiraxon doim baxtli bo'lsin. Ey yashang, salomat bo'ling. Tilagingizga tilakdoshmiz. Kelingizlar, so'z navbati sizlarga. Baxtli bo'ling, tilagim kelin kuyovga. Do'st bo'ling do'stingizga do'stona, tilang baxt dugonangizga dugona. Endi kuyovto'ramizning jonajon do'stidan eshitib qolamiz. Marhamat. 2 yoshga baxtliman, do'stim baxtli bo'l. Omadingizni bersin, salomat bo'ling. Tilagingizga tilakdoshmiz. Marhamat. Qarshingizda Zamon Pro studiyasi. Albatta o'zining qadrli, qimmatli vaqtini ayamay, mana shu yerda o'zining xizmatini ko'rsatib kelyapti. Albatta video operatorchilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. O'ng qo'lingda o'ynoqlagan o'g'ling bo'lsin kelinchak. Chap qo'lingda qizil guldek qizing bo'lsin kelinchak. Uy to'rida pahlavondek yoring bo'lsin kelinchak. Yoring bilan bir umrga baxtli bo'lgin kelinchak. Kelinchak, iqboling torlabdi bugun. Ilk bor qadam bosding hayot yo'liga. Muhabbat qo'shig'i aylabdi maftun. Jo'r bo'lgin vafoning kuy ohangiga. Hurmatli kuyovlarimiz Suhrobjon va go'zal kelinchak Mohiraxon. Baxtli bo'lingizlar. Sevib sevilib yashang. Sevgi muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Topgan baxtingiz abadiy bo'lsin. Osmondan ilohiy nikohingiz bo'lgani rost bo'lsin. Hayotingiz kelajakda boldek shirin, asaldek totli bo'lishini tilab qolaman. Solih soliha, mo'min mo'mina farzandlarning ota onalari bo'lib yetishingizni yolg'iz yaratgan Allohdan tilab qolamiz. Keling endi aziz do'stlar, yana bir bora navbatni ijodkorlarga beramiz va albatta mana shu yerga tashrif buyurgan siz aziz mehmon mezbonlarni davramizga chiroyli kuy raqslarga chorlab qolamiz. Ikki yoshning to'yi visol oqshomi. Ne yaxshi tilak bor o'rtaga tashlang. Kuyingizda bo'lsin yoshlarning nomi. Qani Yusufjon Sulaymonov, sho'x-sho'x qo'shiqdan boshlang. Siz aziz mehmonlar uchun Yusufjon Sulaymonov kuylaydi. Marhamat. Rahmat.